Oliy Majlis Senati raisi O'zbekiston Respublikasining xorijiy davlatlardagi diplomatik vakolatxonalari rahbarlari bilan uchrashuv o'tkazdi. Tadbir avvalida kuni kecha O'zbekiston Respublikasi prezidentining Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida ilgari surilgan muhim g'oya va tashabbuslar, ularning amalda ro'yobini ta'minlash masalalariga e'tibor qaratildi. Xususan, Markaziy Osiyodagi qo'shni mamlakatlar va dunyodagi strategik sheriklarimiz bo'lgan davlatlar, xalqaro tashkilotlar bilan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli hamkorlikni kuchaytirish yuzasidan fikr almashildi. O'zbekistonda olib borilayotgan ochiq va pragmatik tashqi siyosat parlament diplomatiyasining ahamiyatini ham oshirayotganini, davlat rahbarining bevosita tashabbusi bilan so'nggi yillarda milliy parlamentning o'rni va ahamiyati nafaqat mamlakat hayotida, balki tashqi siyosat xorijiy davlatlar bilan tobora rivojlanib borayotgan xalqaro hamkorlik jarayonlarida ham ortib borayotgani ta'kidlandi. Uchrashuv davomida diplomatik muassasalar faoliyati qator muhim vazifalarni hal etishga qaratilishi lozimligi alohida ta'kidlandi. Jumladan, xorijiy mamlakatlarning parlamentlari bilan qonun ijodkorligi sohasida tajriba almashishda tashkiliy ko'mak ko'rsatish, Senatning mahalliy kengashlari va xorijiy davlatlarning hududlardagi deputatlar birlashmalari o'rtasidagi muloqotni kuchaytirish, eng muhimi xorijdagi O'zbekiston fuqarolarini va ularning oila a'zolarini huquq va manfaatlarini himoya qilish hamda har tomonlama qo'llab-quvvatlash kabi choralarni kuchaytirishga alohida e'tibor qaratildi va faollik ko'rsatish zarurligi ta'kidlandi. Elchixonalarimiz oldida xorijdagi manfaatlarni ilgari surishdagi muhim ustuvor vazifalari haqida va bu vazifalarni amalga oshirishda parlament palatalari va senat bilan hamkorlik formatlari va birgalikdagi amalga oshirilgan harakatlar haqida gapirildi. Davlatimiz rahbarining parlamentga va O'zbekiston xalqiga qilgan murojaatnomasida ham tashqi siyosat va tashqi iqtisodiy aloqalar sohasidagi aniq vazifalar belgilandi va ulardan kelib chiqqan aniq Tashqi ishlar vazirligi va diplomatik vakolatxonalarimizga tegishli vazifalar ham shakllangan. Mana shular nuqtai nazaridan Oliy Majlis Senatida bo'lib o'tadigan eshituvlar jarayonida aynan shu vazifalarni amalga oshirishda qanday mexanizm va resurslar jalb qilinishi haqida ochiq kelishib olinishi kutilyapti. Uchrashuv davomida 2023 yilda mamlakat parlamenti oldiga qator muhim xalqaro tadbirlarni yuqori saviyada o'tkazish vazifasi turganligiga va bunda xorijiy diplomatik vakolatxonalar rahbarlari bevosita faol ishtirok etishi hamda munosib hissasini qo'shish lozimligiga e'tibor qaratildi.